To'raqul maktabni naridan beri bitirdi-yu, o'zini bozorga urdi. Bir amallab qassobga shogird tushdi. Ko'p o'tmay ustozidan ham o'tib ketdi. Mustaqil qassob bo'lib oldi. Bozordagi go'sht sotuvchilar qatoridagi rastadan ustozining joyiga ega chiqdi. Labi-labiga tegmay, "Keling aka, go'shtdan oling. Go'shtni zo'ri, dudasi bizda. Kelavering." deya narxini so'ragan odamni qo'yib yubormay, salomlasha turib qo'liga go'shtni tutqazadi. Qanaqasidan kerak? Qo'shgami, kabobgami, xohlaganingizdan qilib beraman. O'zimning mijozimsiz, achinmaysiz. Deya yonidagi boltaboy qassob ham qolishmaydi. Aka, buni ko'ring. Go'sht desa degulik. Ertalab o'zim so'yib olib kelyapman. Xaridor To'raqul qassobning yoniga boradi. 1 kilo qovurg'a, 1 kilo lahm go'sht. Boltaboy xaridorga qarab baqirdi. Aka, taroziga qo'yib turibman-ku. Qovurg'ali joyini ham, lahmni ham ko'nglingizdagidek qilib berdim. Qarang, go'shtmisan, go'sht. To'raqul boltaboyga g'azab bilan qaradi. Burningni tiqaverma, ho, bolta. Bu kishi azaldan klientim. Faqat mendan oladilar. Keling, yaxshimisiz? Kelinoyim, ukalarim yaxshimi? Yashang amaki, qayeridan beray? Xaridor ko'rsatgan go'sht orasiga katta suyak qo'yib tortib, selofan xaltaga solarkan, "Kelib turing, pulni begona qilmanga," dedi. Xaridor xursand bo'lib ketdi. Boltaboy tirjayib To'raqulga qaradi. "Umpar boblading-ku, ustozingdan ham o'tding." "Ja, unchalik emas. Sizga o'xshab xaridor talashmayman. Buni savdo deydilar." Ikkalasi ham xaridor chaqira ketishdi. Gumbaz ichra yana baqir-chaqir, xaridor talashishlar, tortishuvlar quloqni qomatga keltiradigan darajada shovqin. Bu gumbaz ostida xiyonat, qalloblik, uchorlik, muttahamlik, yuzsizlik, vijdonsizlik hammasidan bor. Hammasi avjida. Hammasi gumbaz ichidagi hayotning mazmuni. To'raqulning oldiga keksa bir nuroniy ayol kelib, qo'lidagi sumkani rastaga qo'ydi. "Bolam, insofing bormi? 3 kilo go'shtdan yarim kilo urasanmi?" U sumkani ochdi. "Buning ustiga mana bu suyakka qara. Buni it ham yemaydi-ku. Xudodan qo'rqmaysanmi, vijdonsiz?" To'raqul sumkani olib taroziga qo'ydi. "Qarang, tarozi 3 kiloni ko'rsatadi." To'raqul qo'lini paxsa qilib kampirga qaradi. "Ko'rdingizmi? Bu davlatning tarozisi. Nimaga tuhmat qilasiz? 50 gram og'ri bilan kap-katta ayol bo'lib tuhmat qilishingizni qarang." Kampir taroziga tikilib qaradi. Yelka qisdi. "Hozir anavi yerdagi taroziga qo'yganimda 2,5 kilo chiqdi-ku." To'raqul kampirning bo'shashganini ko'rib ovozini balandlatdi. "Bu elektron tarozi, xolajon. Davlat chiqargan." Ayol xijolat tortib yelka qisdi. "Qaysi to'g'ri, qaysi noto'g'ri, kim bilsin? Gunoh ham, savobi ham o'zlaringniki." Go'shtni olib sumkaga soldi-da, "Kechiring, bolam," deb suyakni qoldirib ketdi. Boltaboy tirjayib To'raqulga qaradi. "Kampirni tuzlading, kelganiga pushaymon qildirding. Qassob emas, qallobsan. O'zingchi, uchiga chiqqan o'zing-ku, nafsingga o't tushkur. Kecha 5 kilo deb 4 kiloni berib yubording-ku." Kuladi. Vijdoni bor odam bozorda o'tiradimi? Kulishadi. Ularning qahqahasini ham bozor shovqini yutib yuboradi. Gumbaz ichra yana qassoblar va qalloblar, vijdonli vijdonsizlarning xaridor chaqiruvchi ovozlari tinmaydi. "Go'sht emas, shokolad olyapsiz. Go'shtmisan, go'sht. Og'zingda erib ketadi. Toza molning go'shti, tozasi." Qaysi bir joyda xaridor bilan qassob o'rtasidagi tortishuv, qaysi bir joyda baqir-chaqir. Ularning qarshisidagi rastada qassob bilan xaridor o'rtasidagi jang boshlanadi. Xaridorning g'azabidan lablari titraydi. Qo'llari qaltiraydi. "Hoy, noinsof, vijdonsiz. Uyalmaysanmi hidlangan go'shtni sotishga? Bekor aytibsiz.
Bizde eski göçt bolmaydı. Her günü yangi göçt olup gelemez. Tuhmat kılmay, bana görün, deyip göçtünü görsatadı. Kasam içesem mi? Göçt meniki emas deyip. Kasam içemem. Hudo hakkı meniki emas bu eski göçt. Bunu men sotmagan mı? Kassotning qo'lida pichoq. Mana, Xudo ursin bu go'sht meniki emas, deb qo'lini paxsa qiladi. Xaridor unga achinish va hayrat bilan qaradi. Xudodan ham qo'rqmasdan qasam ichdinga, arzimagan pulni deb. Hali ham kech emas, tavba de. Boring yo'lingizdan qolmang. Go'shtni olgan yeringizga boring. Savdoga xalaqit bermang. Xaridor go'shting boshingdan qolsin deb go'shtni rasta ustiga otib jahl bilan burilib ketdi. Kassob selofan xaltani ochib, go'shtga qo'shib sotgan suyaklarni ajratdi. Go'shtni olib hidladi. So'ngra suyaklarni hidladi. Bo'yin suyakni qo'liga oldi va sherigiga ko'rsatib kuldi. Xumpar, sodda odam ekan. Mana shu suyakni olib tashlasa bo'ldi edi. Ey sodda odamlara, nechivo, 50 ming foydaga qoldi. Yana kep qoling, o'p qoling. Bizda bor dodasi degan baqir chaqirlar. Ulardan sal narida Bahrom qassob go'shtlarni sotib bo'lib, rastani artib tozalab uyga ketishga shaylandi. Bahrom aka, "Ja, klientingiz ko'pda, bizga ham bering imkon," dedi To'raqul. Xaridorning haqqiga xiyonat qilmay, halol ishlasalaring, tarozidan urmasdan, aldamasalaring, xaridor o'zi kelaveradi. Tosh tarozining javobi bor. To'raqul basharasini tirishtirib boltavoyga qarab gapirdi. Yana boshlandi leksiya. O'zi Bahrom aka shuncha yil ishlab, bitta mashina mina olmaydi. Yana gapini qara. Urgildim sizniki vijdonlidan. Bahrom ularning gapini eshitsa ham eshitmaganga olib bozordan chiqib ketdi. Bozorda kutilmagan voqealar ko'p bo'ladi. Xaridorning pulini olish uchun kimdir do'sti bilan tortishadi. Kimdir xaridorning dilini og'ritadi. Ba'zida xaridor sotuvchining dilini og'ritadi. Xullas bu bozor. Tush payti edi. To'raqulning to'g'risidagi rastada shovqin suron, baqir chaqir boshlandi. Bunday baqir chaqir, yoqavayron janjallar odatga aylangan. Odamlar ne ko'z bilan ko'rsinki, boyagina Allohning nomi bilan qasam ichgan qassobning chap ko'ziga uchli suyak qadalib turardi. Kichik bir bo'lagi uchib borib ko'ziga qadalib qolgandi. Qassob og'riqqa dosh berolmay dod solardi. Atrofiga odamlar yig'ildi. Hech kim suyakni tortib olishga jur'at eta olmasdi. Birov ehtiyotsizlik qilibdi desa, yana birov qasam urgan, ertalab qasam ichgan ekan. Xiyonat yomon. Xiyonat o'z kuchini ko'rsatdi, dedi. Qon bilan ishlagan qassobning butun badani qonga belandi va hussiz yiqildi. Gumbaz ostidagi bozor birozgina to'xtadi. Sotuvchi ham, xaridor ham tomoshabinga aylandi. Shifokorlar qassobni olib ketishdi. Gumbaz ostida bozor go'yo hech narsa bo'lmagandek yana jonlandi. Bu voqea To'raqulga juda qattiq ta'sir qildi. Ko'z o'ngida kasaldan boshi chiqmayotgan qizalog'i gavdalandi. Qizining ko'zlaridagi ma'yuslik, go'yo bariga siz sababchisiz, deb ta'na qilayotgandek edi. Go'sht necha pul? Go'sht necha pul sizdan so'rayapman. To'raqul uyqudan uyg'ongan odamdek alaxsirab, "A, nima?" dedi. Xaridor unga xomrayib qaradi. "Es qushing joyidami o'zi? Yaxshi, yaxshi xizmat. Narx qancha deyapman?" "Ha, go'shtmi? 25 ming. 23 mingga berasizmi sho'rvalik qilib?" To'raqul 1 kiloga mo'ljallab taroziga go'sht qo'ydi. Xaridor olgan molidan xursand bo'lib, rahmat aytgancha ketdi. To'raqul etsiz suyaklarning hammasini yig'ishtirib, chiqindi idishiga tashlab keldi. Bolta qassob hayron bo'lib To'raqulga qaradi. "Bu deyman, tashlab yuboryapsan. Ko'rmadingmi ro'paradagi qassobga nima bo'ldi? Qarg'ishga uchradi. Balki uydagi kasal qizim xaridorlar haqqiga xiyonat qilayotganim uchun tuzalmayotgandir.
balki bu ko'zimizni ochishimiz uchun yaratganning irodasidir. Bolta qassob biroz o'ylanib qoldi-da, rasta tagidagi it yemas suyaklarni silofan xaltaga solib, chiqindi idishga tashlab keldi. Xuddi yelkamdan tog' ag'darilganday yengil tortdim, dedi Bolta. Asti qo'yavering. Shunday yengil nafas olyapman. Halollik, baribir. To'raqul meva cheva to'la bozor xalta bilan uyiga kirib keldi. Baqir chaqir ham qilmadi. Betob yotgan qizalog'ining yoniga bordi. Qizi otasini ko'rib o'rnidan turdi. Chiroyi ochiq, yengil nafas olardi. Endi bolalarimga faqat halolidan yediraman. Xayolidan o'tkazdi u. Birovning haqqi yomon. Hikoya tugadi. E'tiboringiz uchun rahmat.